Mana, hurmatli obunachilar, ana shu katta qo'chqorlarimiz ikkitasi 16 million 100 ga baraka bo'libdi. Nechtadan ekan bular yoshi? Nechtadan? Ha? Nechta? Ikkita. Oltita. Gap yo'q. 16 million 100 ga ikkitasi baraka bo'libdi. Barakasini bersin. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakali qilsin. Ana shu keladi. Bu bilan shu qora. Ana. Bordi. Gap yo'q. Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon o'z kanali hamda Chorva o'z kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari hamda Chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni, 7 fevral 2026-yil biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonboy chorva bozoriga kelganmiz. Inshaalloh bugun sizlarga bozor narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalar, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga endi qo'y bozoridan qo'ylar narxlarini, qo'chqorlar, sovliqlar narxlarini yoritib beramiz inshaalloh. Mana shu ikkalasi baraka bo'libdi. Hurmatli obunachilar, 16 million 100 ga baraka bo'libdi mana shu ikkalasi. Yaxshi. Bu aka, bular nechi puldan baho aytyapti bularga? Nechi puldan baho aytyapti? 5,5 dan. Yoshlari qanaqa buni yoshi? Ha? 7,5 dan. Yosh qanaqa? Yosh to'rtta, ikkita. To'rtta, ikkita, 7,5 dan. 2 yashar, 4 yashar. 7,5 milliondan kam bor deyishyapti, hurmatli obunachilar. 7,5. Bozor nechi pul berdi bularga, Salomat boy aka? 6,5 dan qilishibdi. 7,5 dan kam bor, 6,5 dan bozor savdo qilishibdi, hurmatli obunachilar. Mana 1, 2, 3, 4, 5 ta. 2 tish, 4 tish shunaqa ekan. Yeb ichishlari чёткий mahir. Ko'rarga beraveramiz, a? Ishqibozga nomer qoldiramizmi, yo'qmi? Yo'q aka, nima shartda. Mayli, bozoringiz bersin. Iqboljon o'z kanali. Mana, hurmatli obunachilar. Nomer qoldirmaymiz. 7,5 dan baho ishyapti, keyin 6,5 dan savdo qilishibdi. Yaxshi. Jupiga nechi pulga bordi, tog'amlar? 11 ga bordi. Hurmatli obunachilar, kelasiz. 11 millionga boribdi, yaxshi. Zo'r. Yomon bas. Boyka, jupiga nechi pulga bordi ular? 11 million 200. Yoshi qanaqa bulardi? Tish buzyapti. Tish buzyapti endi, ha? Ha, endi tish buzyapti. Hurmatli obunachilar, ikkita qo'chqorimiz ana. 11 million 200 ga bordi jupiga, berilmayapti. Yaxshi. Bozor bersin, boy aka. 11 million 200 ga berilmayapti. Yaxshi. Boy aka, nechi pulga bordi bu? 5,5. 5,5 ga. Kuray bormi, yo'qmi? Hali qo'chqor qo'zi, ha? Ana hali qo'zi ekan, tish buzga harakat ham qilmabdi. Gap yo'q lekin. 5,5 ga bermadingiz. Yaxshi. Mana, hurmatli obunachilar, 5 million 500 ga berilmayapti. Tish buzga harakat ham qilmabdi. Necha pul bo'lsa baraka qilib yuboramiz. 6 bo'lsa baraka qilib yuboramiz. Yeb icharlar чёткий, ha? Ko'rarga beraveramiz yeb icharlarni, ha? Nomer qoldiramiz yo'qmi ishqibozga? Qoldiramiz. Nechilik? 91lik. 91lik. 202. 202. 12 18. 12. 18. 18, ha? Hovli qayerda edi, boy aka, sizga? Hovli qayerda edi? Bag'dod. Bag'dod, ha? Qishloq. Bo'ldi. Boy aka, rahmat, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, chiqib aloqa ko'rasizlar. Tagi bor, xolos, ha? Bo'ldi. Kamida yana bor ekan bulardan. Yo'q, o'zim narsamda bu. O'zim narsam. Nechi puldan baho so'rayapsiz bularga, boy aka? 7 dan kam. 7 milliondan. Yosh qanaqa? Hali qo'zi. Mana hali qo'zi ekan, hurmatli obunachilar. 7 milliondan. 7 milliondan. Toshloqli Abdulla akamiz kelib qolibdi-yu. Mana. Bozor nechi pul berdi bularga? Uni 5 million so'rayapti. Ha, bunisiga. 5 million 5 million, 5 million 2 so'rayapti uniga, hurmatli obunachilar. Uchalasi ham hali qo'zi. Tish buzga yo'q, ha? Mana, hurmatli obunachilar, hali tish buzga kerakdan bor. Yeb icharlar чёткий mahir. Mana bo'lsa. Ishqibozga nomer qoldiramizmi, yo'qmi? 93lik 324 38 60. 93lik 324 38 38 60 65. 65, ha? Tagi bor-da xolos, ha? Bozoringiz bersin. Mana, hurmatli obunachilar, 7 milliondan deyishyapti. Narisi bittasi 5 million, 5 million 2 savdo qilishibdi. Yaxshi. Sizlarga ko'rsatib o'taveramiz. Bozordagi narx-navolarni. Aka, bular nechi puldan deyapmiz bularni? 6 milliondan kam bor. Yoshi qanaqa bularni? Hali qo'zi. Qo'zi qo'chqorlar. Mana obunachilar 6 milliondan kam bor deyotgan, hali qo'zi ekan lekin. Bozor nechi pul berdi so'ramasa? Qancha? 16 million. Berilgan yo'q. Qo'shqinga sotamiz xolos, ha? Yeb ichanlar cho'tki mahir. Sinamoqqa ko'rarga beraveramizmi? Yeb ichanlarni ko'rarga beraveramiz, sinamoqqa. Nomer qoldiramiz ushqoziga. 99lik 188 00 27, ha? Doim bo'ladi bulardan. Tagi boradi xolos, ha? Bo'ldi. Ana hurmatli obunachilar, tagi bor ekan. Shkodlar aloqa chiqib ko'rasizlar. 6 milliondan deyishyapti. Uchalasini 16 million qilishdi, berilmayapti. Yaxshi. Qaysi biri baraka bo'ldi? Baraka bo'ldimi bular ichida? Nechi puldan deyapti bularni? 4 million 600 dan. Ular 46 milliondan 4 million 600 dan qilishyapti. Hurmatli obunachilar. Ha. Yosh qanaqa bulardi? Necha oylik taxminan bular? 8 oylik, ha? 8 oylik, 10 oylik qo'zilar. Hurmatli obunachilar. 4 million 600 dan qilishib berilmayapti. Yaxshi. Bozorlarni bersin. Ularga ko'rsatib o'taramiz. Jupiga necha pulga bordi bular? Qancha? 7,5 million. Chunki yaxshi. 7,5 million kam bor. Bular necha puldan deyapti boy aka bularni? 4 milliondan. O'zi yaxshimi, tuzumsiz? Kami ham bor. 3,5 dan qilishyapti, berilgan yo'q. Qo'shsa sotamiz xolos, ha? Hammasi qo'chqor. Yosh oyligi qanaqa bo'ladi taxminan boy aka? Yosh oyligi qanaqa? Keldi, qo'zilar, kuzgi qo'zilar, ha? Yeb ichanlar cho'tki mahir. Sinamoqqa ber. Sinamoqqa beraveramiz, xolos, ha? 4 milliondan kami bor. 3,5 dan berilmadi. Ishqozga nomer qoldiramizmi? Nechilik? 94lik. 721 91 22. Bulardan tagi bor, xolos, ha? Aloqa chiqaveradi shu bolalar. Boy aka rahmat, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar. 4 milliondan kam bor, 3,5 milliondan berilgan obunachilar. Gap yo'q. Yaxshi. Bir de bo'g'ozlar, ena bolalar chiqdi mana. Bu ena bolalar nechi puldan deyapsiz boy aka ena bolalarni? Nechinchi qoringa bular? Nechinchi qorin? Bilmayman. Bilmaysiz, ha? 6 milliondan mayli. Ha, bo'ldi. Boy aka, assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz, tuzumsiz? Charchamayapsizmi? Burada nechi puldan nechi pulgacha boy aka, ena bolalar ham bormi? Buni qashqa bilan buni so'liq sotildi o chekkada 9 ga. Buni qashqa bilan mana chekkadagi. Ikkalasi. Uchalasini 6 qilyapti. Bitta qo'chqor, ikkita sovliqni 6 qilyapti. Ha, mana uchala kichkinalarda. 6 qilyapti. Qaysi biri qo'chqor? Mana kattasi. Mana katta qo'chqor. Buni ikkalasi sovliqcha. 6 millionga berilmayapti. Bu ikkala sovlig'imiz 9 millionga sotildi, ha? Yaxshi. Aka, mana qo'chqorcha tushami? Qo'chqorni o'ziga necha pul bersin? 3 million bersin, beraveramiz. 3 million bo'lsa beraveramiz, ha? Necha oylik endi taxminan bu, boy aka? Endi qo'zi hali. Qo'zi hali, ha? Bular kattalarichi bular. Bular sovliq, ha bular, ha? Sovliq. Ikkita qoldi-da shu. Ikkita qoldi. Necha puldan deyapsiz? Tushib beraman. 10 milliondan tushib beramiz, keladiga. Bo'g'oz. Bo'g'oz nechinchisiga? Qo'zi tushib. Qo'zi hali birinchisiga, kelasiga, ha? Qanchalik bo'ldi bo'g'ozligi? 3,5 oy, 4 oylik. 3,5 4 oylik. Birinchisiga bo'g'oz sovliqlar mana hurmatli obunachilar, mana shu ikki sariq bilan nariga mana. 10 million tushib berasiz kelasini, 5 milliondan. Yeb ichanlar cho'tki mahir. Ha, yeb ichishlar javob. Ko'rarga beraveramiz, ha? Nomer qoldiramiz ushkoziga? Ha. Nechilik? 91lik. 91lik. 687 682 7 687 75 44. 75 44, ha? Boy aka rahmat. Bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar, shkodlar aloqa chiqib ko'rasizlar. Mana shu kelasi. Birinchisiga 3,5 4 oylik bo'g'oz ekan, ana ishkalasi. Mana bu bilan bu. 10 milliondan tushib berar ekan. Ikkita shokoladi bilan. Yaxshi. Zo'r. Akam uchun shu. Mana hurmatli obunachilar, bo'g'ozlardan. Birinchisiga hammasi, ha? Hammasi qo'zi birinchisiga. Qanchalik bo'ldi bo'g'ozlik taxminan bu aka bulardan? Bular Bo'g'ozligi. bir oyda tug'adi. Bir oyda tug'aydigan, ha? Bir oyda tug'adi. Oqan Bular endi kechki ular. Bular kechkiroq, ha? Nechi puldan deyapti bular, boy aka? Narxi. Alo. Voy, aka. Mana, hurmatli obunachilar, bo'g'oz ekan bular. Bularda kechkiroq ekan. Mana oq, uni kelasi bir oy nari berida tug'adigan ekan. Bir oyda. Egiz cheganda nechi pul deyapti ekan bunisi? 4,5 million. Kami bor. Nariglar-chi ularda? Ular ham 4,5 dan kami bor. Mana, hurmatli obunachilar, birinchisiga hammasi. Yeb ichadilar cho'tkada xolos, ha? Ko'rarga beraveramiz, ha? Nomer qoldiramiz ishqoziga? 91lik. 91lik 147 97 90, ha? Tagi bor bulardan, bo'ladi doimo, xudo xohlasa. Boy aka rahmat, Xudo bersin. Ana, hurmatli obunachilar, ishqozlar bo'lsa aloqa chiqib ko'rasizlar. Mana shu ham bir oyda egizchi ekan mana shu oqimiz. Egizchi ishqozlariga. Mana. Gap yo'q. Mana. Mana tagida nimasi bo'lar ekan egizchini. Ha, qidirib yana. Yaxshi, zo'r. Xudo bersin. Nechinchi bolalari bor aka bular? Ha? Ikkinchi qorin bolalari. Hurmatli obunachilar, yana bolalari 14 million qilishibdi jupiga. 7 milliondan. Ikkinchi qorin. Bolalari sog'liq akalar, ha? Bolalari sog'liqmi? Sog'liq. 14 million qilishib berilmaydi. O'zingiz necha pul so'rayapsiz aka bularga? 16 million. Kami bor. Yeb ichadilar, cho'tki mahir. Ko'rarga beraveramiz yeb ichadilarni. Ishqibozga nomer qoldiramizmi yo'qmi? Mayli, bozor berdim. Aynen, hurmatli obunachilar, 16 million deyishyapti, 14 million qilibdi bozor. Ikkinchi qorin bolalari sog'liqcha lekin gap yo'q. 7 milliondan 14 million qilishibdi, berilmayapti. Shu bilan hurmatli obunachilar, Qo'qon chorva bozori, qo'y bozorida video o'simkamizda yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani chorvalariga Alloh baraka bersin. Laykni bosib, batishga olib turaverasizlar.